juda yaxshi bo'pti chiqqani. Yaxshimi o'zi? Ha, 1-2 joy ko'kargan. Ajab bo'lsin. Tazirini olibdi-da o'zi. Nega unaqa deysan? Anavini tutishibdimi? Yo'q, qidirishyapti. Unda baribir ehtiyot bo'lganim yaxshi. Jiyanim ham har kuni ko'chaga chiqaman deydi. Bolani tushunsa bo'ladi. Doim xushyor bo'l. Akam ham tayinladilar. Aytgancha, bu ishlar bilan bo'lib o'xshamasdan chiqib ketibdi. Bilmadim. Hozir ko'nglimga o'qish sig'mayapti. Hammas iziga tushib ketsa, topshirarmiz. O'zing tayyorlanyapsanmi? Nimalar qilyapsan? Manam o'qishga topshirguncha ishga kirmoqchiman. O'qishga tayyorlanib, ishlayveraman. Oilamga ham yordam bo'ladi. Yaxshi o'ylabsan. Ana bu kunga akaning do'sti bor-u? Bilolni ham tanirkan. Mirzami? Ha, o'sha. Bor gapdan xabari bor ekan. Qayerdan bilding? O'sha kuni sen ovqat bilan ovora bo'lib qolding. Akang ichkariga kirib ketdilar. Ikkalamiz gaplashdik. Yo'g'e, begonalar bilan chiqishmasding-ku. To'g'ri ma'noda jinni. Yaxshi yigit ekan. Muomalasi ham yoqdi. Yaxshi yigit degin. Bor-e, bu nima degani? Ayuragingdan urgan bo'lsa aytur, o'zini tanishtirib qo'yaman. Esini yedingmi? Bo'ldi qigini. Senga gapirib ham bo'lmaydi. Yana o'ziga yetib qo'yma. Ha, uyalyaptilarmi? Bo'ldi, mavzuni o'zgartiraylik. Bo'pti, yur, ana karuselda uchamiz. Yosh bolaga o'xshab, Sabina. Yura qol. Kelin. Hoy kelin. Bu nima? Qachondan beri bu cheli bu yerda turadigan bo'lib qoldi? Bu cheli to'li toshib ketguncha bu hovlida turaveradimi, a? Menga qarang. Nimaga tashab ketdingiz chelingni, a? Axlat tashiydigan joyimda uzoq bo'lsa ham mayli edi. Bir qadam u. Yo sizga og'irlik qilyaptimi? Oy, rostdan e'tibor bermabman. Ko'rmay qopman. O'zi hech narsaga e'tibor bermas ekansiz. Menga qani oy sizga qanaqa tarbiya bergan, a? Yo bo'lmasam, sizlarni uyingizda ham axlatingizlar hovlining o'rtasida turadimi, a? Oyjon, kechiring. Kechirimingni pishirib ye. Namuncha kechirim so'rayverasan. Yoki kechirim so'rasam rahmi keladi deb o'ylayapsanmi? Unday emas, oyjon. Bari qaqayib turmasan, ishingni qil. Qo'lingni sovuq suvga urgin kelmaydi, a? Yosh narsa bo'lsa, o'lib qolmaysan. Xizmatda hech kim bo'lmagan. Oying seni uyingda rasa erkalatib tarbiya bergan ekan-da, a? Yo uyingda xizmatkorlaring bormi? Unaqada bir haftaga qolmang, uyimni fayzini o'chirib yuborasan-ku, a? Qiz bo'lmay ketkur. Voy voy, kelin, kelin, to'xtang. Keling, dadasi. Ona qizim. To'xtang, o'zim sizga yordam beraman. Bu chelini hovlini o'rtasiga qo'yib bo'lmaydi. Ona qizim, bu nima qilganingiz? Boring, ichkariga kiring. Assalomu alaykum. Dadasi kelib qoptilar, choy qo'yib yuboring, xo'pmi? Ona qizim, xo'p. Boring, boring, ishingizni qiling. Aylanib keting sizdan. Ha, yoshlar qarang. Dadasi, tinchlikmi? Sandan so'rasak, tinchlikmi deb. Ha, hammasi yaxshi, tinchlik. Keling, dadasi. Kelinim bilan birgalashib ish qilyotdik. Hech suhbatlashayotganga o'xshamaysan. Seni ovozing butun mahallani boshdan oxirigacha eshitilyapti. Endi yoshlarga tarbiya berish kerak.
hammamiz ham qaynanamizni tanbihlarini eshitib katta bo'lganmiz. Hech qachon meni onam seni bunaqa qiynamagan. O'zingdan xokisor qaynanaga savolmagin. Kelinga qattiq gapirmagin. Xudodan qo'rqsang-chi. Xo'p, dadasi. Men nima dedi? Mayli. Senga ham qachondir insof berib qolar. Yaxshilar. To'xta, kim kerak? David senga pul berib yubordi. Sen kimsan? Alo, David? Gapir. Yelena yo'q-ku uyda. Qanaqasiga? Ko'cha eshigini amallab ochdim. Ammo ichkarida hech kim yo'q. Tushunarli, hozir angarga boraman. Javlon, tushundingmi? Ha, tushunarli. Pasportimizni qaytarib berlaring. Bunday qilishga haqlaring yo'q. Pasportlarimizni qaytarmagunlaringcha ketmaymiz. O'zlaringni boslaring. Sallada pasportlaringni kim oldi? Men olmadimmi? Demak, o'sha olgan odam bilan borib gaplashlaring. Unda nega sallar bizni ishxonadan chiqarmayapsizlar? Bir haftadan beri na tayinli dam oldik, na ish haqimizni oldik. Berayotgan ovqatlaringni-ku umuman yeb bo'lmaydi. Buning ustiga ishni bahona qilib telefonlarimizni ham yig'ib olding. Bir haftadan beri uydagilar bilan ham gaplasha olganimiz yo'q. Menga chiqarmaslik haqida buyruq berilgan. Bu yerni kattalardan. Ana o'shalar pasportlaringni olib kelgach, borib dardlaringni aytasanlar. Sen biz bilan o'yin qilmagin. Nima? Nima deding? Sen biz bilan o'yin qilma. Obor buni xonasiga yo'qot. Men gapim aytdim. Marras. Qani, tur uka. Alo, David. Tigran, nima gap? Tinchlikmi? Hey, David, ishchilar norozi eshityapsanmi? Yonimga kelib bosh ko'tarishyapti. Muammo ustiga muammo chiqarishyapti, eshityapsanmi? Sen bunaqa emasding-ku. Bunday emasdim, to'g'ri. Shuni ham menga aytasanmi? Ha, lekin juda ko'p narsa o'zgargan. Axir men sizlarga tushuntirdim. Men bunaqa ishlarga aralashmayman dedim. Mening vazifam ish bilan ishchilarni nazorat qilish, tushundingmi? Tigran, o'zingni bos. Men ularni pasportini olib qo'yib ularni norozi qilishga javobgar emasman. Kel bo'lmasa ishingni ol. Kerak emas menga bunaqa ish. Menga ovozingni ko'tarma, Tigran. Ana bu la'nat javlon qani bo'lmasa. Bu ish bilan yuribdi, o'zing tinchlantirib tur. Kelib ishini hal qilib ketsin. Hech narsaga aralashmayman. Tigran, yaqinda qo'limizga katta sarmoya kelib tushadi. Seni ham xafa qilmayman. Menga sallani pullaring kerak emas. O'zimni haqqim yetadi.
Egran, o'zingni bos. Egran. Egran. Hammasi qachon tugarkina? Qachon halovatda yasharkinman? Bu ish oxiri yo'q o'xshaydi. Bu javlon o'zga qo'shmani ham qabrga tiqmasa bo'ldi. Nima bo'ldi sanlarga? Bu nima o'tirish? Kimning ishi bu? Bizga hujum qilishdi. Kimligini bilmaymiz. Qani Sardor? Bilmaymiz. Maras. Kim olib ketdi uni? Bilmayman. Qayerga olib ketdi? Men sanlarga nimaga haq to'layapman? Nimaga haq to'layapman? Alo. Yelenani qidirmagan joyim qolmadi, hech qayerda yo'q. Sanlar pashang o'shani qidirib yurur. Nima bo'ldi? Tamom bo'ldi. Sardor yo'q. Nimaga? Men san itlarga har kuni xabar ol deganmidim? Hozir kelib yana videoga olib Yelenaga jo'natmoqchi edim. Mana bu ikkita lapashayni yirtishlatib, kimdir olib ketibdi. Jin ursin. Ha, men nima qilay, boraymi hozir? Bu yerda nima qilasan, ana qovoq kallangni ishlat. Uni olib ketib bo'lishgan. Ha, unda nima qilay? Yelenani qidiraveraymi yana? Ana Tigranni oldiga bor, odamlar bosh ko'tarishganmish. Keyin menga qara. O'sha itvachchaga tushuntir. Men bilan ko'p hazillashmasin. Asabimga tegyapti. Agar menga yana bir marta ovozini ko'tarsa, ishidan bo'shashga ham ulgurmaydi. Xo'p, tushundim, xo'p. Sen qayerda yuribsan? Men san itga, Sardorga ko'z quloq bo'lib yur deganmidim? Uyda edim. Uyda edim? Hammani joni qalagda. Hamma harakatda. Sen uydasan, Sardor qochib ketgan. Yelena uyda yo'q. Odamlar bosh ko'tarishgan. Sen piyanisti uyda ichib o'tiribsan. Sanla mana tamom qilmoqchimisan? O'zingni bas. Kecha charchagandim, uxlab qolman. Ichganim yo'q. Menga qara. Topiladi o'sha Sardoring. Qayerdan topiladi? Uyqusirama. Topilmasa yana o'g'irlab kelamiz. Sen juda oson gapiryapsan-ku. Yo'qol ko'zimdan, borini topki. O'g'irlaysanmi? Boshqa ish qilasanmi? Bor yuqo. Yo'qol ekanlar. Bu manjalag'iga kim yordam berayotgan bo'lishi mumkin? Bu to'nkalar meni tamom qiladi. Bularni 10tasidan bitta maks yaxshi edi. O'zim ham bularni jayirkalatib yubordim-da. Endi hazil huzulga o'rin yo'q. Ishni eplonmadimi? Peshonasidan otaman itlarni. Hammasini qo'lga olmasam kech bo'ladi. Bilal, o'zing kelib qoldingmi, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Bergan hamma ko'rsatmangni ichki ishlarga topshirdim. Ko'rib chiqib, ishga kirishgan. Endi ukam, bu uyda o'tirish sen uchun xavfsiz emas. Do'stlaringdan maslahat chiqdi. To kelinoying ishi hal bo'lguncha, uy topilguncha Mirzanikida yashab tursang bo'ladi.
O ayoldan har narsani kutish mumkin. O'zing ko'rding. Shuning uchun sen oldinga maslahat qilish uchun keldik. Men o'ylaganlaring uchun katta rahmat. Lekin menga shunisi qulay. Hech qayerga ketmayman. Xavotir olmanglar. Endi xushyorroq bo'laman. O'zim himoya qila olaman. O'g'lim, endi bunaq qilmagin. Bu tashvish faqat seniki emas. Bu yigit ham seni qolaversa boshqalarning ham manfaatini o'ylab gapiryapti. Bundan tashqari ichki ishlardan ham bizga buyruq bo'ldi. Bu yigitni uyda yolg'iz qo'ymanglar, nazoratda saqlab turinglar deb. Amaki, berkinganim bilan necha kun berkinib yuraman? Topilguncha. Topilmasa-chi? Butun umr shunaqa yashaymanmi? Men ko'p narsani anglab, xulosa chiqarib bo'ldim. O'ladigan bo'lsam, shu yerda o'laveraman. Do'stimga ham yuk bo'lib nima qilaman? Kerak bo'lsa, o'shalarni o'zim topaman. Menga qara. Bu ichki ishlarning vazifasi, tushundingmi? U tarafini o'zlari hal qilishadi. Sen qo'shilib vaziyatni battar chalkashtirasan. Mayli, sen ham yordamingdan bir kun foydalanamiz, lekin hozircha sen xavfsiz bo'lib turishing kerak. Baribir uyda qolishim kerak, aka. Menga qara, Mirza. Sen do'stingdan xabardor bo'lib turgin. Top. Bu ayol shahardan chiqib keta olmaydi. Qanday bo'lmasin, qo'lga olish kerak. Xo'p, aka, tushundim. Mayli, bizga ruxsat bo'lmasam. Xo'p. O'zgarish bormi? Hozircha yo'q. Qayerga ketish mumkin? U kim bo'lishi mumkin? To'g'risi bilmadim. Miyamga hech kim kelmadi. Miyang bo'lsa keladi-da. Sen bilmasa, Anton bilmasa. Sanla men bilan o'yin qilyapsanlarmi? Mani sabrim sinayapsizlarmi? Nega unaqa deysan? Ertagacha topilmasa, borib yelingni o'ldirasan. Hammasi tugayapti shekilli. Hamma menga pand beryapti. Pand nasihat berishni boshlashdi. Ba'zilari o'zini olib qochyapti. Hech kim o'zini olib qochayotgani yo'q. Sen o'zing hamma narsaga shubha bilan qaraydigan bo'lib qolding. Hamma ishlayapti, hamma harakatda. Bitta sen uyda o'tirib, hammasidan shubha qilyapsan. Senga pand bergan bo'lsak, ataylab qilmadik. Uni yo'qolishidan bizga manfaat yo'q. Nodirni ham ichadi, ishdan sovidi deb gapirding. Antonni ham so'kding. O'zingni qara ahvolingni. Sen shunaqa qilaverganingdan ular ham norozi, ular ham bezillab qolyapti. Sen nima? Menga aql o'rgatmoqchimisan? Yig'ishtir maruzangni. O'zing kimni puliga jon saqlaganing esingdami? Shu kungacha seni kim odam qildi? Mandan o'zlarini olib qochayotgani ros. O'z do'stim, eng ishongan odamim mandan yuz o'girdi. Endi ishonganim sen bo'ldingmi? Senga ham ishonamanmi kelib-kelib, ha? Bu nima deganing, David? Sen eska o'shligingni, hammaga o'yin qilib rohatlanishingni unutganim yo'q. Sen hali ham sinovdasan. Endi kimga ishonaman, hayronman. Menga ishon, David. İlyos? Ha, kutmaganmiding? Tushunmaganmi? Ko'pincha yuribsan shakli, ha? Ko'zingga ko'rinmayapmiz. Qanaqasiga? Taklif qilmaysanmi? Marhamat. Pul nimalarni hal qilmaydi, David. Axir sen ham menday qamalgan eding, to'g'rimi? Mana yuribsan-ku. Men jinoyat qilmaganman. Demak, men ham aybsizmi? Sani muammoing yengilroq ekan, ertaroq chiqding. Mani ishim jiddiyroq ekan, mana kech bo'lsa ham chiqdim. Hayron qoldirding, tan olaman. Chiqibsan, tabriklayman. Biz tomonga qanday shamol uchirdi? Do'stim xabar uchirdi. Shamol shart emas. O'zim keldim. To'g'rimi, Muzaffar? Albatta.
İçkeride eski kadırdarlarına kopyasladık. Laycalar yine halem yetiyle yürüsem. Sanki etken mi bile odan boyu mıydı da? Anmasını. Otçı geri. Sen bozsin. Halem bozsa bile bile muşuz çıka oyna yürüsem. Barbar. Okulsuzluğun gibi orasın. Okuyan sen misin? Kullas maksadını et. Ne mi haklıysan? Haklış. Haklış sende burada. Ben de fakat maksat. Sana geldi oylaşayım bu gün başın yeterdi. Rüstem hakemsiz. Bana. Yol yoru korset eden adamsız. Kanaka kol güçtüyün. Kune kimler ki kaldı? Şu mahal sanki nom bergen adam ruhu için. Hürmeti için kuraşmadın. Uzun çekke geldin. Beni yarım yolda taşıp gittin. Rüstem'e giden ki ben turşumu bilerdin. Lekin ne benden haber oldun. Ne başkalardın. Kutlu yeneğine şükür kıldın. Yok ki bu türlü unuttun. Şu iflas nefsini ortadan gittin. Lekin bunlar için burkan kısap bir şeyini bilmekendin. Ben hemen geldim. Bizim sen bana kısap kitabınız kop. Sen beni korkutma. Yok. Sana martlıgini hürmet kılaman. Sanki tahtit kıbı mıydı? Bunu bilemem. Bunu faydasıyım yok. Gapır gapini. Çikerde bu zaman hemen aslında haberim bulup durdu. Yeleğine bile oraların yakışmazdı. Şimdi battar soğuculuğu içti. Bunun sanki alakası yok. Sana şeymez bu. Arılaşka hakkıyam yok. O bilen uzunlu şahsi hesap kitabım var. Hey, bu yerde işlerinde hiçbiri şahsiyemez. Şundayken, yeleğinin takdirini indi mahal kılımı. Onu devleti, biznesi sengemez. Ben götürdüm. Katta yapırma. Bu şakarmanı kulumda. Hey, David. Hocayençilik, ben kulumda diyen nasıl alakacı unutup ediyen. Hazır üstünlük biznesde. Akıldı, zokunu kurabilişti. Avval gidek uryakıt zoravallik davru otken, unaki yol bulan, nara varsa korkak doğudurunu başkırasan kalas. Bu şakardaki hürmatımını bilesen, hammanı senge karşı kuşa küçüm yetedi. Şundayken, bu yurda kukarmaysan. Mayla, nimede boylesin uylap korurcu? Avval, oynayge kare, şakarı şu ahvalda başkırasan, bana bu skoçlar yine asla başkara ol. Kulla senge kere adam bana kolumda. Sende bural soval bulsa ofisim uzgarmegen. Bu sana songe madde yoklaşım. Aman bul. Tokta. Sardorun uyurdaligini kayırdan bildin. Boya işitmedin mi? Senge itken idim o. Laycalar yine yok açı gerek. Bunlar adam bu mıydı? Düşünmedim. Adamlar yine hammas sanki sadık ekerliği 100% amin misin? Nima yangilikla? Yangilik ko'p. Gapir. Taxmin qilganimizdek Yelena ko'rinmay qolgach ular harakatni boshlashdi. Javlon Yelenani uyiga bordi. Keyinchi? Davidni ham ortidan odam qo'ygandim. U to'g'ri Sardorni oldiga bordi. Qayerda gapirsang-chi? Qayerdaligini afsuski endi ahamiyati yo'q. Sardorni u yerdan olib chiqib ketishgan ekan. Nima? Kim? Bilmadim. Kim bo'lishi mumkinligini sen bilasan deb o'ylagandim. Hayronman.
Yana bir yangilik bor. Qanaqa? İlyos qamoqdan chiqibdi. Esini edimmi? Qanday? Qanday chiqqanini bilmadim. U jiddiy muammo tug'diradigan odam. Bilaman. Yelena. Yo'q. Tur tezroq. To'xta, shoshma. Nega? U xavfli odam, dangalish qiladi. U shaharni boshqarishni xohlaydi. Bu uchun har qanday ishga boradi u. Ketdik. Mayli, yur. Tamar, shu kasalinga jiddiyroq qarab davolatsang bo'lmaydimi? Bu bilan hazillashib bo'lmaydi. Men ko'p marta o'lim bilan yuzlashganman. Qismat shu ekan. Kunim bitgan bo'lsa o'laman. Men o'limdan qo'rqmayman. Bilasan-ku. Do'zaxni bu dunyoda ko'rib bo'ldim. Menga qara, hali ham kech emas. Borib jiddiyroq davolangan. Kasaling bundan battar zo'riqishi mumkin. Senga rahmat. Menga qara, Tamara. Puldan muammoing bo'lmasa, vaqting bo'lsa, o'zingga e'tiborli bo'lsang bo'lmaydimi? Xo'p, senga rahmat. Roma. Mani eshit. Hisob kitob qilib kuzatib qo'yinglar. Yo'q, kerak emas. Xo'p. Agar yana bezovta qilsa, senga tavsiya qilgan dorilarimni ichgan, xo'pmi? Vaqtida to'g'ri ovqatlangan. Agar hushdan ketish holatlari bo'lsa, shifokor ko'rigisiz hech qanaqa dori ichma. Xo'p, xo'p. Rahmat. Tuzalib ket. Kuzatib qo'ydim. Yaxshi. Rostdan ham kasalxonada davolansangiz bo'lmaydimi? Meni qachon ko'rgansan? Kasalxonada davolanganimni. Yo'q, ko'rmaganman. Ammo bo'ldi. Bu haqda boshqa gaplashmaylik. Menga qara. Ana sotqin Guliyadan keyin meni ishongan o'ng qo'lim sensan. Hammasini o'zing nazorat qil. Xavotir olmang, opa. Ishdan muammo bo'lmaydi. Siz o'zingiz o'yling. Ana marazlarning muammosi tugamagan bo'lsa, yana kelib bizni bezovta qilishadi. Tushunarli. Qo'riqchilarni ko'paytir. Hammasiga tayinla. Aytganingizni qilaman. Qizlar ham hushyor bo'lishsin. Shaharda reytlar ko'paygan. Xo'p. Begona odamni bu yerga yaqinlashtirma. Ana pariga o'xshagan bosh og'riqlari bo'lishi mumkin. Xo'p, opa. Siz ish o'ylamang. Hammasini o'zim bajaraman. Yaxshi. Bora qol. Meni hech kimsa bezovta qilmasin. Dam olaman. Tushunarli. Mehmonlar bor ekan-u bizdan oldin. Sen qana qilib kirding? Orqa eshikni yopib qo'yish kerak, Yelena xonim. Sanlar bu yerda nima qilyapsizlar? O'zing nima deb o'ylaysan? Sanlar ham mehmonga kelgansizlar deb o'ylayman. Ha. Bitta san bilan sani yoningdagi itin yetishmayotgandi. Sani ham iska o'ching yomon emas, professional. Ey, og'zingga qarab gapir. Bo'ldi, to'polon qilmanglar, azillashdim. Yelena xafa bo'lmasin yana.
Gapir David, nimaga kelding? Maqsad ko't. Maqsadimni yaxshi bilasan, Nodir. Mani vaziyatdan bexabar deb o'ylama. Sardor rushab turganding. Endi u xoragin yo'q. Yelenani ushab tura olmaysan, chunki sen o'ylayotgan pastkashlik amalga oshmaydi. Endi maqsading nima? Shuning uchun so'radim. Chunki Yelenaga hech narsa qila olmaysan. Buni hali vaqt ko'rsatadi. Vaqt shart emas. Chunki Yelenani oldida endi men borman. Yo'q, hamma talashayotgan boylikka san ham ko'z tikdingmi? Iflos, og'zingni yum. Men ayol kishini boyligiga ko'z tikadigan, senga o'xshagan badnafs emasman. Seni shu pastkashligin shu ahvolinga olib keldi. Hozir qara, oldingda kim bor? Max qani? Meni ham pari bahonasida o'yindan chiqarding. Sen shunaqa faqat o'zingni o'ylaydigan ochko'zsan. Mana, oqibatda o'zing qolding. Endi bemalol. Yolg'iz o'zing o'ynayver, davom et. Yana qayerdandir mana bu sodiq kuchugingni topib olibsan. Ey! O'chir ovozingni. Sen kim bo'lsan-ki, mani gapimi bo'lasan? Hozir o'zingni shu yerda o'zida bo'lib tashayman. Iskovchi it, sotqin. David, boshqa safsating bo'lmasa, sur bu yerdan. Agar Yelenani yana tuzoqqa tushirmoqchi bo'lsang, senga sardor kerak. Sardor rolishing uchun ana Ilyosga borib yalin. Sen hali mana qanaqaligin bilmabsan. Yo'q, David. Men seni qanaqaligini o'zingdan ham yaxshi bilaman. Eshik ochiq. Mayli, bilaman deb o'ylab turaversi. Javlon, ketdik. Sardorni tezroq topmasak, vaziyatni qo'ldan chiqaramiz. Gaping to'g'ri. Nima bo'lganda ham Sardorga zarar yetmasa bo'ldi. Sizlarga albatta quloq solaman. Xavotirlanma. Unga zarar yetmaydi. Sardor tegirmondan tirik chiqadigan bola. Uni bu yerga kelgan birinchi kunidan beri bilaman. Demak, ulardan oldin harakatni boshlaymiz. Mayli, biz boraylik. Agar biron gap bo'lsa, qo'ng'iroq qil. Katta rahmat sizlarga. Agar xohlasang, bir ikkita qo'riqchilar qo'yib qo'yaman. Yo'q, shart emas. O'zimni himoya qila olaman. Bu xavfsizliging uchun. Yo'q, rahmat. Men o'zim. Hali rahmat aytadigan ish qilganim yo'q.